Saudiya maydonida ikki grant ro'baro, sher va arslon jangi bu, 100 yillik tarix aro. Oq libosli ritsarlar qirol taxtini saqlar, alvon rangli armiya Madridga vahm solar. Kutib ol, ey dunyo, Kilian Yamal jangi bu. Kutib ol, ey dunyo, marhabo El Clasico. Do'stlar, 11 yanvar yarim tunda Jiddada Ispaniya Superkubogi finalida Real va Barselona to'qnash kelishadi. O'yin O'zbekistonda TVda jonli efirda olib berilmaydi. Shu sababdan Klasikoni "O'yin boshlandi" Telegram sahifasida o'zbekcha sharhda tomosha qilish imkoniyatini beramiz. O'yinni biz bilan birgalikda tomosha qiling. Kanalga linkni Telegram sahifamda o'yin kuni havola qilaman. O'ting va obuna bo'ling.